Gulday singlimni hayotini xarob qilding. Xiyonatlaringdan siqilaverib adoy tamom bo'ldi singlim bechora. Iflos. Xotinboz. Singlingni hayotiga burningni tiqmasdan o'zingni hayotingda yashagin. Singlim uchun jonimni berishga ham tayyorman. Men uni opasiman. Singlim o'zi sanni meni yoqtirgan hayronman. Agar boshimdan zar sochsa ham, sandagi xotinbozga erga tegmasdim. To'g'risini aytsam, singlingni ko'nglim yo'q. Man ham xuddi sanga o'xshab adashganman. Mana san ham eringdan ajrashding-ku, to'g'rimi? Odamzod borki, hammasi adashadi. Eringdan ajrashib, ayol boshing bilan bolalaringni boqishga qiynalayotganingni ham bilaman. Mana pulni ol. Kamchiligingni ishlat. Bolalaringga issiq kiyim olib ber, maktabiga to'la. Singlingga keladigan bo'lsa, unda ko'nglim yo'q. Mani ko'nglim sanda. Man seni yaxshi ko'raman. Bolalaringga o'zim otalik qilaman. Qo'rqma, Toshkentda yashamaymiz. Chet davlatda yashaymiz. Hammasiga qurbim yetadi. Hozir bu hazilmi? Hazillashayotganimda. Manga erga tegasanmi? 5 minut oldin sening uchun jonim berishga tayyorman deyotding. Qo'lingga $500 pul berib erlik qilaman desam, o'zingni menga baxshida qilib. Naqadar arzon odamsan. Qani menga aytchi. Pulga sotilmagan yana nima qoldi?